Assalomu alaykum, Metallist obunachilari. Hammalarga juma muborak bo'lsin. Mana biz bugun yangi ish kunimizni boshladik. Xo'p, kimga katta yo'llar zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaveringlar. 150 kvadratdan 1000 kvadratgacha yasab beramiz, Xudo xohlasa. Эконом pechka, эконом котёл, эконом пушка larga kimga zarur bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Marg'ilon shahar, Satkiy Kurek. Pastda raqamlar qoldiramiz. Mana Rinat aka, qalaysiz? Mana bizda shunaqa нержавейка choyxonchilarga samovarlarimiz ham bor. Ikaga shunaqa нержавейка dan tagida pechkalari bilan котельный variantlarimiz bor. Bu ham o'tin ko'miriga isiydi, ham alohida тент ga isiydi. Kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa, shunaqa mahsulot kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hammalaringga rahmat, sog' bo'linglar.